bergan va mana bu yerdagi vazifani ko'radigan bo'lsak, $14.97 bizga berilar ekan, mana bu yerda $3.69, $12 ziyod. Xullas, narxlar yaxshi tarzda bu yerda do'stlar. Mana bu yerda mana $28.09 bizga berilar ekan. Bu vazifalarni hozir bajarib ko'ramiz. Chiqarib olgan pulim bu yerda $2.23 tashkil etadi. Bir kunda esa bu yerda mana $7.61, ya'ni bitta vazifaning o'zidan bu do'stlar. Prospekt tugmasini bosamiz va zvonok. Xullas, ko'rib turganingizdek 1 soniya ichida bajarish mumkin bo'lib, ikkinchi vazifamiz ham, bu vazifadagi ikkinchi bo'lim ham tugadi, uchinchi vazifaga o'tamiz. Hammaga salom do'stlar. Sizlar yana Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va men bugun sizlarga telefonda dollarlar ishlasa bo'ladigan bitta saytni ko'rsatib o'tmoqchiman, ya'ni bitta ajoyib sayt desak ham bo'ladi. Kuniga $5-6 bemalol telefonda ishlashingiz mumkin bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rsangizlar, o'sha saytda vazifalarni bajarib qanday pullar ishlashini, ya'ni dollarda to'laydigan sayt dollarlarni qanday qilib ishlashini ko'rsatib o'taman. Va videoni boshlashimizdan oldin aytib o'tadigan gapim, har doimgidek kanalga obuna bo'ling, qo'ng'iroq tugmasini bosing va albatta ushbu videoni ijtimoiy tarmoqdagi do'stlaringiz bilan ham baham ko'ring. Video yoqsa unga like bosing va o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Agar tayyor bo'lsangizlar, biz boshladik. Men ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan saytning nomi Yandex Taloka deb nomlanadi, ya'ni taloka.yandex.ru. Bu saytda do'stlar oddiygina vazifalarni bajarish orqali pullar, ya'ni dollarlar ishlashingiz mumkin bo'ladi. Lekin bu yerda vazifalar biroz tajribangizni oshirishga ham yordam beradi desak ham bo'ladi. Ya'ni yangi boshlayotganlar biroz vazifa bajarish to'g'risidagi biroz tajribalarni yangilab olishlari, o'sha tajriba olishlari mumkin bo'ladi. Saytni ko'rinishini ko'rib turibsiz. Bu yerda yozilgan nimadan boshlash kerak? Bu yerda yozilishicha mana ro'yxatdan o'tasizlar, ro'yxatdan o'tish tekin va 5 daqiqadan kam vaqtni oladi. Va keyingi qiladigan ishingiz xohlagan bir, ya'ni o'zingizga yoqqan vazifani tanlash, ya'ni xohlasangiz kompyuter orqali bajarishingiz yoki bo'lmasa bularning mobil dasturi bor, o'sha mobil dastur orqali bajarishingiz ham mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa shunchaki telefondan saytning o'ziga kirib bajarsangiz ham bo'laveradi. Va keyingi qiladigan ishingiz o'sha vazifaning instruksiyasini o'qib chiqish va uni albatta bajarish. Keyin esa o'zingizning Taloka dagi hamyoningizga pullarni, ya'ni dollarlarni qabul qilib olish bo'ladi. Keyin esa ularni o'zingizning elektron hamyonlaringizga chiqarib olsangiz ham bo'ladi albatta. Qaysi hamyonlarga pullarni chiqarib olish mumkin? Bu yerda yozilyapti mana PayPal, Payoneer, Skrill yoki bo'lmasa telefon raqamingizga, ya'ni Rossiya telefon raqamiga chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. O'zbekiston uchun eng qulayi bu yerda ikkita kashlok bor, Yandex Dengi va Payoneer. Ikkala hamyon ham O'zbekistonda ishlaydi, lekin Yandex Dengi ga pul chiqarish uchun undan identifikatsiyadan o'tishingiz kerak bo'ladi. Identifikatsiyani esa bemalol xohlagan bir bankingizda, ya'ni Infinbank bo'ladimi, Hamkor bank bo'ladimi yoki bir boshqa banklardan ham so'rab ko'rishingiz mumkin. Men biladiganim ikkita, o'sha Infinbank va Hamkor bankda natija 25 ming so'mga sizning Yandex Dengi kashlogingizni identifikatsiya qilib berishadi do'stlar. Payoneerga keladigan bo'lsak, uni onlayn tarzda ochishingiz mumkin. O'zingiz u yerga ham yanglishmasam pasport danlaringizni kiritar edingiz onlayn tarzda. U yerda hech qanaqangi cheklovlar yo'q. Skrillga keladigan bo'lsak, buni O'zbekistonda ishlaydimi yo'qmi bilmayman, lekin ishlash kerak bu ham. Lekin asosiy qulayi bizga o'sha Yandex Dengi yoki Payoneerga bemalol chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, mana bu yerda mana Google Playdan yoki App Store'dan ularning dasturlarini yuklab olishingiz ham mumkin bo'ladi. Xullas, bu yerdan ro'yxatdan o'tasizlar, ya'ni присоединиться tugmasini bosish orqali. Va bu yerda agarda Yandex pochtangiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha Yandex pochta orqali kirishingiz mumkin, yoki bo'lmasa Yandex pochtani mana bu zaregistrirovatsiya tugmasini bosish orqali ro'yxatda o'tishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni Yandex pochta ochishingiz mumkin bo'ladi. Men esa hozir o'zimning shaxsiy akkauntimga kiraman. Mana do'stlar, saytning ko'rinishi shu tarzda bo'ladi, ya'ni saytga kirganingizda sizga vazifalar ko'rsatilgan bo'ladi. Vazifalarning narxlarini ko'rib turibsiz. Mana bu yerda siz olishingiz mumkin bo'lgan narx, ya'ni 1 sent. Mana bu esa agar tez va yaxshi bajaradigan bo'lsangiz 82 sent qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Mana bu yerda 46 sent, 65 sent, mana bu yerda esa mana ko'rib turishingiz mumkin $7.61 qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Bu vazifani to'g'ridan to'g'ri bajarishni imkoni bor ekan, ya'ni pristupit deb yozilgan, ya'ni mana bularda obuchenie deb yozilgan, ya'ni bu vazifalarni bajarishdan oldin testdan o'tishingiz kerak bo'ladi, ya'ni kichik o'sha 5 daqiqalikmi 2 daqiqalik testdan o'tishingiz kerak bo'ladi. O'sha testdan o'tgan
qilganingizdan so'ng mana shunaqangi tarzda prepaid tugmasi ochilishi mumkin. Keyin esa sizga pul to'lana boshlanadi do'stlar. Ya'ni saytni ko'rinishini ko'rib turibsiz. Mobil dasturdan kirmasam ham, o'zi brauzerdan kirsam ham telefon versiyaga adaptatsiya qilingan, ya'ni xatlari boshqa joyga o'tib ketmagan yoki ekran kichayib yoki katta bo'lib ketmagan do'stlar. Ko'rib turganingizdek, ekranda hamma narsa qulay ko'rsatilgan. Va mana bu yerdagi vazifani ko'radigan bo'lsak, $14.97 bizga berilar ekan. Mana bu yerda $3.69, $12 ziyod. Xullas, narxlar yaxshi tarzda bu yerda do'stlar. Mana bu yerda mana $28.09 bizga berilar ekan. Bu vazifalarni hozir bajarib ko'ramiz. Lekin bundan oldin sizlarni sayt bilan tanishtirib o'taman qisqacha. Ya'ni bu yerda ko'rib turishingiz mumkin, 2 sent hisobimda mavjud. Bu yerdan pul chiqarib olganman do'stlar, ya'ni 100% to'layapti bu sayt. Kecha kirib vazifa bajarib ko'rganim, bitta vazifaga 2 sent to'langan edi va kecha mana bu ballarim, ya'ni o'sha reytingim 130 edi, hozir 9 ga tushib qoldi do'stlar. Shuning uchun ham menda o'sha obuchenie deb yozilganlar ko'payib qolgan. Ya'ni bu yerda aytib o'tganimdek, $5-6 pul ishlashingiz mumkin, lekin undan ham ko'p yoki undan kamroq ham ishlashingiz mumkin, ya'ni reytingingizga ham qaraydi. Yurda reytingingiz qanchalik yuqori bo'lsa, siz uchun vazifalar shunchalik ham ko'p bo'lishi mumkin va qimmatroq bo'ladi. Reytingingiz qanchalik past bo'lsa, bu o'sha vazifalarni boya ko'rsatganimdek obucheniyadan o'tishingiz, ya'ni testdan o'tib, keyin bajarishingizga to'g'ri keladi va biroz narxlari pasayadi. Ro'yxatdan o'tgan paytingizda sizda bu yurda yanglishmasam 100 reyting bo'ladi, 100 da turgan bo'ladi. Keyin esa o'sha vazifalarni qay tarzda yaxshi yoki yomon bajarganingizga qarab reytingingiz yuqoriga ko'tarilib yoki pastga tushib ketishi mumkin bo'ladi. Iloji boricha yuqoriga ko'tarishni, ya'ni vazifalarni o'z vaqtida va tez va sifatli bajarishga harakat qiling do'stlar. Xullas, ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yerda ham mana chiqarib oladigan pullar, mana bu yerda chiqarib olgan pulni ko'rib tursiz. Chiqarib olgan pulim bu yerda $2.23 tashkil etadi va buni 2019-yilda chiqarib olgan ekanman. 27-chi sanada mart oyining, ya'ni 2019-yil mart oyining 27-chi sanasida zayafga berganman. 28-chi chistoda menga pullarim hisobimga o'tkazilgan. Undan oldin 10 sent chiqarishga qo'ygandim, lekin biroz xatolik ketgandek pul chiqarishmagan edi. Keyin $2.23 qo'yganimdan so'ng pulni chiqarib berishdi, ya'ni telefon raqamiga chiqarib olgandim bu yerda. 100% ishonchli sanalgan sayt do'stlar chiqarib beradi. Bu yerda mana to'lov tizimlarini kiritishingiz mumkin. Mana VBST, masalan, Pioneer'ni tanlaydigan bo'lsangiz, shunchaki Privyazit account tugmasini bosasizlar ustiga, xullas mana shuni. Va ko'rib turganingizdek, bu yerda minimalni summa Pioneer'ga chiqarib olish uchun $20 tashkil etar ekan. Bunchalik ham ko'p emas va kam ham emas. O'rtacha narx albatta bir haftada yoki 10 kundami, 5 kundami kimni qay darajada ishlashiga va qanday bilimlarga, ya'ni qanday tezkorlikka ega bo'lishiga qarab ishlashi mumkin bu yerda. Shunchaki Privyazit My Account tugmasini bosib ulashingiz mumkin bo'ladi yoki bo'lmasa telefon raqamingiz ulashingiz mumkin bo'ladi yoki Yandex Dengidan identifikatsiyani o'tib qo'ygan bo'lsangiz Yandex Dengini ulaysiz do'stlar. Yandex Dengida esa ko'rib turganingizdek minimal summa 2 sentni tashkil etar ekan do'stlar. Atiga 2 sent. Komissiya esa bu orada 0.10% tashkil etar ekan. Lekin biroz minus tarafi ham bor ekan. Bir oy ichida tushar ekan hisobingizga, ya'ni 1-2 yoki 1 haftada emas, 1 oy ichida, ya'ni 1 oy ichida degani bu 1 oyda 30 kunda tushadi emas. O'sha 1 kun ichida, 1 hafta ichida tushishi mumkin, lekin o'sha 1 oyga cho'zilishi ham mumkin ekan. Xullas, ko'rib turibsiz va istoriya bo'limiga o'tib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda 100 ta vazifa bajargan ekanman va 3 tasi отключить qilingan ekan. Va mana shu 100 ta vazifadan $2.5 salkam ishlab olgan ekanman. Mana bu esa kecha bajargan vazifam. Mana chistos ham yozib qo'yibdi. 22 avgust 2020-yil kecha kirib ko'rgandim. Hali ham o'sha reytingim tushib ketmaganmikan deb o'sha vazifa bajarish uchun 1-2 ta proyekt kechirgan edim va ularni bajarmasdan chiqib ketganim uchun mana 139 dan 99 ga tushib qoldi do'stlar. Va bu yerda referralni programmasi ham bor. 20% gacha natsleniya berishi mumkin. Siz chaqirgan referallar ishlagan pullardan albatta sayt o'z hisobidan to'laydi. Menda 14 ta referral bor ekan, lekin bittasi ham hali ishlamagan bu saytda. Xullas, vazifa bo'limiga qaytamiz. Vazifa bo'limida boya aytib o'tganimdek, hozir mana shu vazifani bajarib ko'ramiz. Undan oldin sortirovkani tushuntirib o'tadigan bo'lsam, bu yerda mana sortirovka qilishingiz mumkin. Yangilari yoki bo'lmasa narxiga qarab yoki bo'lmasa o'sha tanlanganlarni mana filtr tugmasini bosasiz va bu yerda yoshingiz 18 dan kichik bo'ladigan bo'lsa, tavsiya etaman mana bu galochkani o'chirib qo'yishingizni. Ya'ni bu yerda ko'rib turganingizdek, o'sha 18 yoshdan kattalar uchun bo'lgan vazifalar qo'yilgan bo'ladi. Va agarda obucheniyadan, ya'ni testdan o'tib o'tirishni xohlamasangiz, mana bu galochkani ham olib qo'yishni tavsiya etaman, lekin
busiz sizlarga deyarli vazifa qolmaydi desam ham bo'laveradi. Shuning uchun mana shuni qo'yib qo'yamiz hozir. Va boyagi aytgan vazifamni bajarishga kirishamiz do'stlar. Ya'ni biz bu yerdan 7 dollar 61 sent maksimum ishlab olishimiz mumkin bo'ladi. Minimum esa bu yerda 1 sentdan 7 dollargacha ishlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bajarilish tartibini ko'rib chiqamiz bu yerda. Mana yarim soat berilgan ekan bizga vazifa uchun va 1 soatda o'rtacha pul ishlash narxi bu yerda 18 sent tashkil etar ekan. Bir kunda esa bu yerda mana 7 dollar 61 sent. Ya'ni bitta vazifaning o'zidan bu do'stlar. Respekt tugmasini bosamiz. Sizlarga bir narsani tavsiya etaman do'stlar, bu yerda dasturini yuklab olib foydalanib ko'rishingizni, ya'ni brauzerdan kirganda telefondan mana shunaqangi ko'rinishda yozuvlar to'liq chiqmayapti va nima deb yozilganini bilishning imkoni yo'q unchalik ham. Shuning uchun mana telefonni burishga to'g'ri keldi. Endi biroz bo'lsa ham ko'rinyapti nima deb yozilgani tushunarli bo'lyapti do'stlar. Ya'ni bu yerda nima qilish kerak do'stlar? Instruksiyasini o'qib chiqishingiz mumkin bu yerda. Ya'ni mana bu instruksiya tugmasini bosish orqali mana shunaqangi tarzda o'qib chiqasiz agar sizga tushunarsiz bo'lsa. Men bunaqa vazifalarni oldin bajarib ko'rganman, shuning uchun qisqacha tushuntirib berishga harakat qilaman. Lekin albatta instruksiyasini o'zingiz o'qib chiqqaningiz ma'qul. Xullas, bu yerda brauzerdan yoki bo'lmasa o'sha Alisa yoki Yandex pomoshnikmi nima bor edi, o'sha brauzerlarda o'sha anaqalarga, ya'ni голосовой поиск beradi odamlar. Bu yerda ham mana dialog va приложение mobilni brauzer deb yozilgan, ya'ni mobilni brauzerdan odamlar izlashyapti, ya'ni pozvani voditelyu Yandex taksi deb голосовой buyruq berishgan. Va biz o'shani qanday buyruq ekanligini bu yerda kiritishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana bu birinchida turganlarni ichidan tanlaymiz. Nima? Dialogmi, masalan, buyruqmi, informatsiyami yoki oddiy vazifalar yoki boshqa narsami? Masalan, bu yerda buyuryapti. Yandex taksiga qo'ng'iroq qildi. Ya'ni mana bu yerda yozilgan sobshenie i zvonki deb yozilgan edi. Hozir buni ko'rsatmayapti telefonda kirganimiz uchun. Mana bu yerda ko'rib turishimiz mumkin. Mana shu tugmani, sobshenie tugmasini bosganimizdan so'ng bu yerda chiqadi. Qaysi buyruq berilgan? Qo'ng'iroq qilish yoki SMS xabar yozish, ya'ni sobshenie yozish. Bu yerda ko'radigan bo'lsak, pozvani, ya'ni qo'ng'iroq qilish. Mana buni tanlaymiz. Keyin esa bu birinchi vazifamiz tugadi, ikkinchi vazifaga o'tamiz. Bu yerda ham yozilyapti mana Alisa, pozvani sluzhbu poddershka taksi vezyot, ya'ni bu yerda ham Alisaga o'sha голосовой buyruq berilyapti. Bu yerda ham qanday buyruq ekanligini topishimiz kerak bo'ladi. Masalan, bu ham buyruq, ya'ni выполнение. Bu yerda ham qo'ng'iroq qilish, ya'ni o'sha sobshenie va zvonki va zvonok. Xullas, ko'rib turganingizdek bir soniya ichida bajarish mumkin bo'lib, ikkinchi vazifamiz ham bu vazifadagi ikkinchi bo'lim ham tugadi, uchinchi vazifaga o'tamiz. Bu vazifani ichidagi uchinchi vazifaga, ya'ni hozir tez bajarishim ham mumkin edi sizlarga tushuntirish orqali bu ko'proq vazifa olayotgan bo'lishi mumkin. Va bu yerda mana pozvitel nima deb so'roq bergan, ya'ni оплата картой, ya'ni bu ham o'sha bajarish. Xullas, hozir bu yerda qaysi ekanligini topa olmadim, ya'ni telefonda mana bu narsalar to'lg'icha ko'rsatmayapti. Buni hech kimsi yo'q, oxirida bizga o'zi podskazka berib to'g'rilashni aytadi. Shuning uchun hozir bittasini tanlaymiz bu yerda va keyingi vazifaga o'tamiz. Bu yerda ko'rib turishingiz mumkin, faqat pozvitelni yozgan narsasi emas, ya'ni pozvitelda yozilgan narsani emas, boshqa oldingi xatlarni ham o'qishingiz kerak bo'lyapti. Ya'ni bu yerda Alisa отмени заказ, везёт такси va вы хотите, чтобы отменить поездку. Да. Ya'ni bu yerda o'sha poyezdkani отмен qilishmoqchi. Taksi servisiga o'tamiz. Bu yerda ko'rganim hozir bu yerda отмени заказ bor edi. Mana отмена заказа. Va keyingi vazifaga o'tamiz. Bu yerda ham taksi servisini tanlaymiz va Yandex taksi yanglishmasam. Informatsiya, buni orqasidan nima deb yozilganini bilmadim, lekin informatsiya deb yozilgan, bu yerda ham shu informatsiya berishini so'rayapti. Xullas, keyingisiga o'tamiz. Tarifni o'zgartirmoqchi ekan, tarifni hozir bu yerda ham o'zi bu vazifa taksi servisi bilan bog'liq ekan. Oldingi birinchi, ikkinchi vazifalarni menimcha xato qilib qo'ydik, buni hozir oxirida bilib olamiz. و
vazifani yakunladik, ya'ni 15 daqiqa vaqtimiz ketibdi bu yerda va atproduct tugmasini bosamiz. Ya'ni xatolik bor ekan aytganimdek, oxirida ko'rsatadi do'stlar, mana qaysi vazifada xatolik bo'lsa, mana shunaqangi tarzda qaysi bo'limni tanlash kerak ekanligini o'zi ko'rsatib beradi. Mana выполнить действия такси сервис Яндекс такси Uber просьба позвонить водителю такси такси deb yozilgan. Ya'ni bizda mana bu narsa ko'rsatilmagan. Ya'ni просьба позвонить такси водителю водителю такси deb ko'rsatilmagan. Chunki ko'rib turganingizdek, xatlar unchalik ham tushunarli emas. Ya'ni siz bemalol o'zgartirishingiz mumkin. Biz сообщение звонки deydik. Endi taksi servis yotib Яндекс такси yotamiz. Va mana просьба позвонить водителю такси. Xuddi shu bo'limni tanlashimiz kerak va tanladik biz. To'liq ko'rsatilmagan bo'lsa ham bu yerda boshqa prozba deb yozib qo'ygan joyi yo'q. O'ylaymanki, mana shu to'g'ri tanlov bo'ladi. Ya'ni oxirida ko'rsatadi sizga qaysini tanlashni, lekin bu bilan sizning reytingingiz biroz tushishi mumkin va sizga to'lanadigan narx biroz kamayishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun birinchi bajarganingiz yo'q, to'g'ri bajarishni tavsiya etaman do'stlar. Men hozir buni o'ylab o'tirmasdan shoshib bajardim. Shuning uchun biroz xato ketib qoldi va albatta telefonda ko'rib turganingizdek xatlar to'liq ochilmagan. Bularning o'zlarini dasturlarini chat qilib olishingizni tavsiya etaman. Yoki bo'lmasa kompyuterdan kirishingizni yoki mana bu yerda hozir bosib o'tirmayman. Vesadilla PK'ni qo'shib qo'yishingizni tavsiya etaman. Balkim shunda yaxshiroq ishlashni boshlaydi telefoningiz. Xullas, mana bu yerda ham xato qilganmiz. Taksi servisini tanlashimiz kerak edi. Oldin osha boshlaganimizda aytib o'tganimdek, birinchi, ikkinchi vazifalarni xato qildik deb aytib o'tgandim do'stlar. Va Japon isbotini topdi, ko'rib turganingizdek. Taksi servisi, prochi servisini tanlab, svyaz со службы поддержки tanlashimiz kerak ekan bu yerda. Va shu tariqa boshqa mana xato bajargan vazifalaringizni izlaysiz. Shunaqangi qizilda ko'rsatib qo'ygan bo'ladi. Mana deyarli hammasi xato bo'lsa kerak bu yerda. Ko'rib turganingizdek, ko'pchiligi xato ketgan. Chunki ko'rinmagan mana bu xatlari, yozuvlari unchalik yaxshi ko'rinmagani uchun xato ketgan. Mana bu to'g'ri ekan, bular ham to'g'ri. Mana bu yana xato. Xullas, mana shu xatolarni to'g'rilab chiqasizlar, mana bu o'zi ko'rsatgan narsaga qo'yib chiqasizlar, tez-tez va atproduct tugmasini bosasizlar. Agarda bu vazifani bajarishni xohlamasangiz va boshqasiga o'tishni xohlasangiz, shunchaki propustit tugmasini bosasiz yoki bo'lmasa umuman bajarishni xohlamasangiz, mana VT tugmasini bosasiz. Atproduct VT bor yoki bo'lmasa shunchaki chiqib ketish bor, ya'ni vazifa admin bo'ladi do'stlar. Hozir shunaqa qilaman. Va ko'rib turganingizdek, shu tarzda vazifalar bajariladi. Vazifalar unchalik ham qiyin deya olmayman, shunchaki telefonda biroz noqulayroq bo'lishi mumkin. O'zlarini dasturini skachat qilib, ya'ni yuklab olganingizdan so'ng albatta biroz yengillashishi mumkin bo'ladi. Tavsiyam vazifalarni tez va sifatli bajarish, ya'ni tez va sifatli bajarsangiz, mana bu maksimalni ko'rsatib qo'ygan pullarga yaqinroq bo'lgan pullarni olishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda 1 sent emas, bu minimal summa 1 sent beradi va 7 dollar 61 sentgacha berishi mumkin sizga. Xullas, siz bir vazifaning o'zida mana shu pullarni ishlab olishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni 7 dollar mana bu yerda bor edi, bo'yi mana 14 dollar bor, mana bu yerda yana 20 dollar bor edi, 12 dollar, mana 28 dollar. Xullas, yaxshigina pullarni ishlab olishingiz mumkin bo'ladi. Kiringlar, vazifalarni bajaring, shunchaki oddiy vazifalar va bu vazifalar sizlarni biroz tajribangiz ham oshirib borishga xizmat qiladi, do'stlar. Xullas, sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan saytim shundan iborat edi. Kirib bemalol pullarni ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bir kunning ichida aytib o'tganimdek, hozir ko'rsatib ham o'tganimdek, 5, 6, 7 dollar bitta vazifaning o'zida ishlashingiz mumkin bo'ladi. 20-28 dollargacha ham vazifalar bor bu yerda. Xullas, videoni yakunlashdan oldin aytib o'tadigan gapim har doimgidek, kanalga obuna bo'ling, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying va albatta ushbu videoni ijtimoiy tarmoqdagi do'stlaringiz bilan ham baham ko'ring. Bundan tashqari ushbu videoga like bosing va o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bundan tashqari videoni boshida aytib o'tmoqman, mening Telegram kanalim va guruhimga ham obuna bo'lishni esingizdan chiqarmang. Shuning bilan bugungi videomiz o'z xoyosiga yetdi. Hammaga xayr, salomat bo'ling.